o'sha şey, aytganigdek обязательно qilish kerak deb o'ylaydigan bo'ladi senga man haqimda de gapirish degan joylarni eshitdik to'g'rimi chunki mana men Ma haqimda gapirish kerak deganidir va oxirida ham aytyapti aksincha deyapti mani gapim va harakatim haqida avval gapirish kerak do'stlar liyfhak demak tushunishim senga bo'yicha ya'ni qanaqa qilib biza buni четкий qilib aytsak bo'ladi osonroq ya'ni o'zi bilamiz mana bu tekst bo'lmaydi bizda to'g'rimi umuman bizada bo'ladi pastdagi to'rtta variant и eshitamiz o'sha paytda eshitayotgan paytda mana mana bunaqa holatlar bo'ladi mana bu yerda a yozib qo'yilgan ya'ni qaytariladigan so'zlar yordamida ma'noni oldindan mazmunni oldindan taxmin qilish bu nima ching channel pa ching channel p ching channel pad ching chanel pan degan narsa turibdi ya'ni maqtov olsa hmm? maqtov olsa maqtov olmoqchi bo'lsang maqtov olsa hammasi shu mavzu demak tekstda erkak bilan ayol gaplashadiku ko'pincha mana bunaqa holat bo'ladida ayol biror bitta o'zini tashvishini aytadi muammosini aytishi mumkin yoki просто ayol aytadi mana bunaqa короче проблема deydi mana bunaqa narsa deydi erkak keyin unga o'zini fikrini bildiradi или uh, наоборот erkak biror narsa aytadi короcче erkak bu yerda aql beruvchi odam ayol bu yerda maslahat olayotgan odam bo'ladida ko'pincha mana shunaqa holatlar chumshimbo'lso bo'lsa naоборот uh, okay endi uh, mana bunaqa bir xil so'zlarni bir marta o'qir kanmizda vaqt ekonom qilish muhim no shuning uchun bundoq qaraymiz o'zi mana shundoq test keldim birinchi bo'lib nima qilinadi bundoq qaraladida to'rttasi bir xilmi shundoq chiziq tortiladi shundoq chiziq tortiladi bo'ldi mana bu taraf o'qilmaydi birinchisini o'qib olamiz chinchanil pan и tez tahlil chinchan olsa to'g'rimi olaylik agar man chinchan so'zini maqtovligini bilmasam ham xotir olmay mana bu ko'p qaytarilyaptiyu ko'p qaytarilgan so'z tekstda по любому chiqadi boshqacha sinonim bo'lib chiqmasligi o'zi bo'lib chiqadida o'sha uchun chinchan o'sha nimadir olsada xullas mana shunaqa deb eshiting oshqa ilojingizham yo'qda mundy no, olib qarsa mana shunaqa eshitsangiz to'g'ri bo'ladi agar tushunmasangiz mana shunaqa qiling eng zo'r variant yani. chunki tekstda ham chinchan deydida o'sha ey nimga chinchan qilyapsan deydi misol uchun mana shunaqa tarjima qiling o'zingiz uchun eshityotganda tushunmay qolsangiz tushunsangiz bu вообще zo'r krasavchik yarim marta krasavchik красавик chinchan nimaligini bildingiz misol uchun butda chinchan o'zi umuman qaytarilgan yani, so'zni ma'nosini bildingiz bu zo'r bilmasangiz shunchaki karischalaha paloncha narsa otmi sifatmi fe'lmi jonlimi jonsizmi <laughs> o'shanga taxmin qiling bo'ldi bilib olaverasiz ho'p demak o'shani variantlarni o'qiyapmiz keyin bu yerda yorda ia ish qilish anaqasi oshadi bir balosi oshadi xullas o'zi umuman man yomon ko'ryapman shu chumshimnikini pastda o'qishn birinchi bo'lib birinchi bo'lib eshitgan ma'qula hushimda shuning uchun kelinglar mana bu tekst bo'lmaydi o'zi простa audio qo'ygandan ko'ra o'qiganim ma'qulroqd boshida ho'p sumia mana chin chan a ko'rasizlarmi bilish shart emas o'sha chingchanni nimaga bunaqa ko'p qilyapsan deyapti biza просто bildik tekstda chin chan olish haqida gap ketadi bo'ldi mana bu tarafini tushunmasak ham mayli eshitgandan keyin tushunib olamiz o'qib tushunish oson ham bo'ladi chingchanni nimaga bunaqa ko'p qilasan deyapti keyin nimaga deyapti u kub 동아리 일도 다 맡아서 하고 다른 사람이 도움이 필요하다고 할때한 번도 고절한 적이 없어 증찬증찬할만하지 헐레스 낙타 다왜어 왔다. 내매게도 왔더이에이 집에서 왔 우마나 낙타가 나 낙타가 나 돌로 추을 시작했나스. 돌로 추을시작했나 중심돼. 오늘 춘어 맛있. 마실라지 않으면 양말 때도 먹잖아. 춘 ү 마 алмасаңыз, т ү н с 마 р с и з 오 р а с а в ч и к түн алмасаңыз, биз ошасыз ҳам чиқиб кетсай бўлади вазиятдан. 그런 증찬을 들으면 나중에 고절하고 싶어도 못 하겠어. 그 증찬에 신경을 써서 그 말대로 꼭 해야 한다고 생각하게 되거든. 음. aytyapti yo'g'e deyapti unda o'sha deyapti chinchan eshitsa najunga keyinchalik nimadir qilmoqchi bo'lsa ham qilomaydi nimadir qilmoqchi bo'lsa ham misol uchun ko'jaradan man bilmayman olaylik ko'jarada ra moq endi bilolmay qolsak bo'ladi chunki oramizda baribir endi cho'kib tugatib kelib manga uchga bo'lsa ham yetadi degan odamlar borda agar siz olti besh olayotgan bo'lsangiz buni по любому уже tushunishingiz kerak tushunmasangiz tarjima yozdingiz daftarga yodladingiz ho'p xo, demak xojaragoshio de, nimadir qilmoqchi bo'lsa ham qila olmaydi o'sha ching changa nima deydi uni bir bosh qotirib o'sha aytgande обязательно qilish kerak deb o'ylaydigan bo'ladi senga sntegde ketdik примernо tushundik a nima qilishni variantlarni o'qiylik hop demak erkin nima demoqchi bu gap bilan agar san unga ko'p mana bunaqa maqtayversang u keyin o'sha maqtovni eshitaverib sanga nimadir qilmoqchi bo'lsa ham qilolmay qoladi san aytganingda qilish kerak deb o'ylab qoladi как бы mana shunaqa tushundim endi man mana shunaqa tushundim tarjima qilmasdan ko'p joylardaishlash oshib ketadi hop kojo haji maraaa qilmaslik kerak yo'q <laughs> bu narsa haqida gap bo'lmadi bu yerda erkak aytyapti ko'p maqtov olsa nimadir salbiy narsa bo'lishi haqida gapirdi to'g'rimi aytdiyu nima maqtov qilyapsan dedi mana nema bunaqa ko'p qilyapsanei keyin undan keyin ham aytdi nimadir bo'ladiku dedi ko'ryapsizmi unaqa chuqur tushunish ham shart emas ko'ryapsizmi mana shunaq analitika zo'r bo'lsa sizda mantiqan o'ylash qanchalik oshirsangiz mana shu analiz qilib tahlil qilib har bitta testda mana shunaqa ko'proq vaqt ajratsangiz o'sha test ham sizga bor mehrini beradi savol turini aytmoqchiman keyin o'rganib olasiz u hopmi дальsше ko'ramiz mana demak ham xato bizaga salbiy narsa kerak to'g'rimimana eshik hada bu topikda judayam ko'p uchraydigan so'z bu о любому yodlab olishilar kerak bilishinglar kerak imtihongacha bu eshik hada ya'ni o'shanaqa fikrlash o'ylash o'sha toba bo'lib qolish ma'nosiga to'g'ri kelib ketadi bu yerga tarin saramda chan hech boshqa odamga ham maqtov qilish kerak bu narsani eshitmadim man boshqa odam qilishi kerak dn bir yoki uch bo'lishi kerakda bir ijobiy narsada bizga salbiy kerak mana o'shanaqa chunki mana bitta qilish kerak deb senga haga o'ylaydi o'ylab qoladi ediku mana shu agar siz hozir bitta tushunmagan bo'lsangiz unaqa si qilmang qilmang sekin vaqti bilan keladi hamma narsa birdaniga kimdir tez tushunadi kimdir sekin tushunadi boshidan videoni ko'ring yoki mana buni o'zingiz o'tirib o'ylab ko'ring nimaga man bo'lmadi hozir pastda shu rasm turibdiku shu rasmni qarab yana tahlil qilib ko'ring demak life livfhak degani man nima aymoqchiman tushunishim bo'yicha bu mana qaytariladigan so'zlarni mana shunaqa qilamiz и yechish usuli ham mana hozir ko'rsatganimda bo'lar ekan umumiy tahlil sinchkovlab tahlil qilish kerak emas mana mana bu man bitta manna bitta gap solishtirmadim bu neyon emas do'stlar bu chumshim chumshim mana shunaqa bo'ladi qisqa va lo'nda gap kerak bo yerda lo'nda qilib aytganda nima demoqchisan mana shu narsa kerak bo'yerda keyingisini ko'radigan bo'lsak bizaga nima deb maslahat berishyapti bu yerda aytyapti endi bu so'zga bog'liqda baribir karslar ko'ryapsizlarmi bular ko'proq so'z bilan o'ynagisi keladi chunki tilni yaxshi bilsin deydida su uchun a heril on handamen xohlasangiz deyapti nadhan yaasalpio avval man so'zim bilan nima dedi u hino harakatim harakatim haqida avval o'ylab ko'rishim o'ylab ko'rib gapirish kerak deyapti i variantda ham bular aytayotgan variant monjo avval 오즈막 아일란드 꼴슘 캐리에 아트라톰 난다, 쟤네. 어, 킥, 뜨거니, 암티꼬리리데. 빚데, 빚데, 소스기 없이 꼴찌 캐리마스. 빚데, 뭡슘이 많아, 주네시 캐리어, 암낙아. 귀임마스, 대충 귀부, 귀스워스 귀임마스. 제 교수님, 이번에는, 아, 이번에 화해, 화해의 기술 eng urg'u berayotgan narsangiz nima по любому bu yerda javob erkakni gapidan chiqadi chunki bizga erkinni tushunishimiz kerakku o'sha haron xohlasangiz deyapti o'zim haqimdagi gapni gapirish kerak ko'p holatlarda odamlar o'shanaqa vahe qilmoqchi bo'lgan paytda mana haheni man misol uchun bilmaymanda umuman olganda rostdan ham uncha tushunmayman vahe bu adashmasam yarashish edi ya'ni kelishish no. edida ну aytyapmanku olti bor degani kars tilini zo'r biladi degani emas yoki kars tilini zo'r biladi degani olti oladi degani emas siz texnikani o'rgansangiz yana bitta uchinchi holat bu olti olish uchun kars tilini zo'r bilish kerak degani ham emas так что siz topikda kerakli narsalarni bilib ham bemalol olti olsangiz bo'ladi unqa ko'p o'qish kerak emas xato agar <laughs> ushbu darsning davomini ko'rishni <laughs> xohlasangiz quyidagi ilova orqali saytimizga o'ting. u yerda siz to'liq dars va uyga vazifalarni ko'rishingiz <laughs> mumkin